Mana shu qo'yilgan solim pastdagi bayroqqa olib kelasan. 100 somon pul, bitta chori sarka. Otni oldini qo'y, nima qil? Och. Arza aka qaysi? Qayerdasiz? Oybek akam so'rayapti, Oybek mani so'rayapti. Kelasiz bu yerga. Hokim chavandoz Saydar Akramni oti bilan erka to'ri bilan chiqdi. Muborak bo'lsin. Bir bo'xcha 50 so'm pulga. Iskandar Chavxona. Kimda oti bilan? Mehraj chavandoz Oldimurod ma'lum ustozimizni farzandi bir katta bo'xcha 200 somonlik sovg'a ichida o'zini Kobra laqabli oti bilan chiqdi. Mehraj ukam tabrik, Nurlanbekni tabriklaymiz, Mengliboy Rossiyada tabrik, ustozimizni alohida tabrik. Nurlanbek qayerda? Sovg'ani mashinaga ol. Nechta? Kimda oti bilan? Otabek kelay. Otabek. Qahramon chavandoz Qavadiyondan Sherka raisning oti laqabi Termizal bilan bir taka 50 so'm pulni halollab ayirdi, bayroqqa olib keldi. Nechta yapar? Ha, men aytdim. Sherzod chavandoz Varishliqdan halollab ayirdi Hikmat raisning kissasini. Hikmat rais buvamning kissasi. Sherzod chavandoz ayirdi. Ot esa Qizil Ketmondan Nurik doktorning oti bilan chiqdi. Otning laqabi Ko'k Kaptab. Hozirgi solim qo'yildi. Aziz tomoshabinlar, muxlislar, bir katta bo'xcha chiqarib olasan. Nurik doktor, tabrik mekunim. Ya qanday chopmoqchi? Gultay. To'xtal bo'ladi. O'pa keldi, qoch. Nurik doktor. Dilshod. Yana kim? Qiyom Cho'pon. Rustam Melapon. Bobur 5 kishilik kissasi 250 somon. To'g'rimi? Pastdagi bayroqqa olib kelasan. Hali shok jonaman deyman. Odil akamni oldiga olib kelasan. Odil aka. Necha? Yashang. O'zini aynalayin. Tur o'zman bayroq qo'yib kerak. O'rtaga tiribsizlar. Yashang. Men aytdim, bular dali, dali deyapsan. Qochsang foydasi yo'q edi. Zo'rshon Shartuzda chavandoz az balaqavi kashmar qati biromad yak soati tillo padari bizni otasiga sovg'a qildi tillo soatda. Tabrik muborak bo'lsin. Omon bo'lsinlar. Shunday o'g'lonlar ko'paysin. Rahmat. Opka, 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 opka. Mana shu qo'yilgan hissa va Varzob gruppasini qissasi ekan. Bobur, o'zing javob berasan bunisi. Qara, u yoqqa borsa, u yoqqa ana o'tib keladi. Rahmat. Yana ketsin, yana. Merak doktor, Qiyom Cho'pon, Boburjon, Dilshod, Turg'unboy akamiz nomlaridan qo'yilgan qissalarda pastdagi bayroqqa olib kelasan. O'rta, mana bola. Xudoyqul chavandoz Qo'shsha Chinordan. Keldi, keldi, Ramash. Pirim chavandozni o'g'li. Jon To'ri oti bilan halollab chiqdi. Bir vaqtcha 50 so'm qildi. Tabrik muborak bo'lsin. Bobi chavandoz Chorgaza yasnamizni oti bilan bir buqchaga 50 so'm pulga chiqdi. Varzob gruppasini qissasini Ro'ziboy chavandoz Hoji Xolboy bobomiz Xolketmonda o'zini yangi oti bilan chiqdi. Tabriklaymiz Ro'ziboy chavandozni va Hoji Xolboy bobomizga tabrik sovrinlar muborak.